assalomu alaykum bugun ilm nomli hikoyamizni sizlarga talqin qilib beramiz tayyor bo'lsangiz qani boshladik bir kuni ustozimga ustoz ushbu kitobni to'liq o'qib chiqdim lekin xotiramda bu kitobdan hech narsa qolmadi dedim shunda ustozim bir dona xurmo berib buni chaynab yegin dedi va birozdan so'ng menga katta bo'lib qoldingmi dedi men yo'q dedim ustozim lekin bu xurmo mayda mayda bo'lib sening jasadingda go'sht suyak pay teri soch va tirnoqlarga aylangan dedi shundan anglab yetdimki men o'qiyotgan kitob ham mayda mayda bo'lib o'zim bilmagan holda mening lug'at boyligimni oshirar aqlimni ziyoda qilar axloqimni sayqallar hamda gapirish uslubimni go'zal qilar ekan deb xulosa qildim qissadan hissa shuki azizlar olayotgan har bir bilimingiz hozirda sizga qandaydir foyda keltirmayotgan bo'lishi mumkin lekin olayotgan bilimingiz kun kelib kerak paytda albatta o'z yaxshi natijasini beradi bilim olishdan to'xtamang har bitta insonning orzu harakatida olingan bilimning samarasi yaxshi natijalarga olib kelishi mumkin azizlar bizni kuzatishda davom eting bundanda qiziqarli videolar sizlarni oldinda kutib turibdi e'tiboringiz uchun rahmat